<im> hammaga salom do'stlar sizlar bilan Private Money kanali bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda avtomatik pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz demak videoni boshlashdan oldin youtube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz buning uchun videoyimiz silkasini kopirovat qilib biz randомный programmamizga o'tamiz mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylaymiz va загрузить данные tugmasini bosamiz hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yut oldar buning uchun вбрat sлучайый комментариa tugmasini ustiga bosamiz va ko'rib turganinglardek bizani bugungi konkursimiz g'olibi esbol salim niyazov degan obunachimiz bo'ldilar omad ah, deb yozgan ekanlr rahmat. sizi yutganingiz bilan tabriklaymiz yutuq olish uchun bizga telegram orqali aloqaga chiqsangiz biz sizga yutuqni tashlab beramiz demak ko'rib YouTube da xuddi shunaqa mani videolarimni ko'rib sarmoyasiz konkursda ishtirok etib sizlar ham pul ytuq'larni yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videoingar konkurs bor konkursda qatnash uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad biza videoga qaytamiz sizlar tayyor bo'lsanglar man videoni boshlayman mana ko'rib turganingizdek, bizarni bugungi video obzorimizda yangi ochilgan general leb sayti bu sayt orqali biz sarmoya kiritib avtomatik tarzda pul ishlab borishimiz mumkin saytga kirganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi bu yerda nechta odam ho bu saytdan pul ishlab kelayotganini ko'rishingiz mumkin bu yerda nechi pul pul yetilganini ko'rib borishingiz mumkin sayt interfeysi xuddi shunaqa pastroq tushib oxirgi sarmoya kiritgan va oxirgi pul chiqarganlarni ko'rib borsangiz bo'ladi endi tepadagi bo'limlarni tushuntirib beraman O pria bo'lim orqali sizlar sayt haqida tanishib chiqishingiz mumkin statistika bo'lim orqali sizlar sayt haqida statistika olishingiz mumkin ko'rib turganinglardek sayt ishlayotganiga 2 kun bo'ldi v o'tizbesh ming rubl уже bu saytga sarmoya kiritilgan ikki yarim ming rubl chiqarib olingan правила bo'limi orqali sizla saytni qonun qoidalari haqida tanishib chiqishinglar mumkin kontakt bo'limi orqali sizlar saytni adminlari bilan bog'lanishinglar mumkin telegram va bu yoqda jmailni qoldirib qo'ygan endi saytdan pul ishlash uchun birinchi bo'lib registratsiyadan o'tish kerak uning uchun mana bu yoqda создать аkкaunt yoki tepadan создать akkaunt tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizlaga xuddi shunaqa oyna ochiladi saytdan registratsiyadn o'tish uchun birinchi qatorga login ikkinchi qatorga email uchinchi qator parol yozib зарегистроваться tugmasini bossak bo'ldi biza saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz man hozir o'zim profilimga kirib sayt haqida kengroq tushuncha beraman mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. ko'rib turganingizdek, 4 ta bo'limi bor bu saytdan un pul ishlash unaqa qiyin emas demak biz yangi registratsiyadan o'tganimizdan keyin ko'rib turganingizdek, bizada avtomatik pul ishlash boshlanadi ya'ni registratsiyadan o'tganimiz uchun bizga 50 kopeykalik скорость beradi ya'ni kuniga ya'ni birinchi tovarni bonus tariqasida beradi ko'rib turganingizdek, xuddi shunaqa oyna ochiladi mana bizlarda birinchi tovar kuniga 50 kopeyka berib boradi xohlasanglar bu yerda telegram chati bor telegram chatiga o'tib sizlar bu sayt haqida chiqqan yangiliklardan xabardor bo'lishingiz mumkin va har xil konkurslarda ishtirok mumkin bu yoqda еждевн bonus bo'limi bor bu bo'lim orqali sizlar bonus olishingiz mumkin har 24 soatda buning uchun олучить bonus tugmasini ustiga bir marta bosasizlar va ko'rib turganinglardek bizlarga o'n ikki копейкаa bonus tariqasida berdi endi saytni tepadagi bo'limlari haqida gaplashib o'tamiz ya'ni ko'rib turganinglardek mexanika bo'limi bor bu bo'lim orqali sizlar saytni tovarlari haqida tanishib chiqishingiz mumkin ya'ni birinchi tovarni ko'rib turganinglardek probirka deb qo'yibdi ya'ni 10 rubl turadi kuniga bizlarga 50 kopeykadan berib boradi общий 20 kun ishlab berar ekan past рок yana sizlar boshqa tovarlar haqida ma'lum ma'lumot olishinglar mumkin ko'rib turganinglardek sakkizta tovari bor ekan eng qimmat tovari ellik ming rubl ekan bizaga kuniga o'n yetti foiz pribilь berar ekan ko'rib turganinglardek tovarlar unaqa ko'p emas unaqa katta summalarni ham bizaga va'da qilmagan biza bugungi videoda mana mana shu tovarni sotib olamiz ya'ni besh yuz rubllik tovarni kuniga bizaga sakkiz foiz pribil berar ekan sarmoya kiritish oldin tepadagi bo'limlarini tushuntirib beraman oxirgacha referaliy bo'limi orqali sizlar saytga do'tinglarni chaqirib pul ishlashinglar mumkin profil bo'limi orqali sizlar profilinglar haqida ma'lumot olishinglar mumkin endi saytga sarmoya kiritish uchun tepada пополнить tugmasi turibdi shuni ustiga bir marta bosasizlar va sizlarga sarmoya kiritish oynasi ochiladi payer kv visa card orqali sarmoya kiritsak bo'ladi payer orqali miнимальniy o'n rubldan boshlab kivi orqali uch yuz viza karta orqali yuz rubldan boshlab sizlar saytga sarmoya kiritsanglar bo'ladi biz aytib o'tganimizdek bugungi videoda besh yuz rubl sarmoya kiritamiz besh yozganimizdan keyin перейти к tugmasini ustiga bir marta bosamiz bizani hozir payer hamyonga o'tkazib yuborish kerak hozir ko'rib turganinglizde peyr hamyonga o'tkazib yubordi bizlar bu bi yoqdan peyr rubl ustiga bir marta bosamiz подтвердить tugmasini bosamiz оплатить счет тugmasini ustiga bir marta bosib yana bir marta подтвердить tugmasini bosak bo'ldi bizani saytga обратно qaytarib yuboradi mana ko'rib turganinglardek bizaga xudi shunaqa oyna ochilib уже saytga qaytarib yubordi bu saytda yana plyus tarafi ko'rib turganinglardk 500 yuz rubl sarmoya kiritsanglar сразу pul yechsh bo'imiga ham tushar kan olasanglar sarmoya kiritib сразу yechib olsanglar bo'lar ekan boshqa bunaqa proyektlarda faqat покупка bo'limiga tushadi endi mexanika bo'limiga o'tamiz bizlaga ma'qul kelgan tovarlarni sotib olishmiz mumkin bu yoqda biza aytib o'tganimizdek mana ma shu tovarni sotib olamiz unin uchun uyoqda mana shu tovarni ustiga bir marta bosamiz bu yoqda ala keyin bu yoqdan пробрести tugmasini ustiga bir marta bossak bizaga sotib olinadi ko'rib turganinglardek na pokupka bo'limida minus besh yuz rubl bo'ldi endi заработок bo'limiga o'tib ko'rishimiz mumkin ko'rib turganinglardek hozirda bizlarni myningimiz tezlashdi va endi biza kuniga ellik kopeyka emas qirq bir rubldan ishlab chiqarib olishimiz mumkin endi pulni qanaqa qilib yechamiz esaglar buning uchun mana vvst bo'limiga o'tishinglar kerak undan oldin sizlar mayning balansdagi pulni собрать заработок tugmasini bosib mana balansni на bo'limiga бo'limiga o'tkazishinglar kerak undan keyin vvst tugmasini ustiga bir marta bosasizlar va sizlarga xuddi shunaqa o'ynin ochiladi payerga nol foizli komissiya bor kiviga uch foizli kartaga besh foizlik komissiya bor va plus ellik rubl oladi eng qulayi ko'rib turganinglardek payer bo'ladi pyerga pul yechmoqchi bo'lsanglar birinchi bo'lib bu buyoqqa payr ham yozasizlar va undan keyin zakazat выплату tugmasini bosanglar sizlarga xuddi shunaqa o'yn ochiladi ko'rib turganinglardek минимальны pul yechish bir rubldan boshlanadi hozir mani balansimda yetarli pul yo'q man telegram kanalimga tezroq bu saytdan pul yechib skrinshotlarini tashlab qo'yaman yoki keyingi videoda pul yechib ko'rsataman sayt hozirda yuz foiz to'lov jarayonida bemalol Kerapul istilah silam mungkum demak ko'rib turganinglardek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa sayt va опisania kommentariyada bo'ladi o'tb sizlar ham bemalol pul ishlashinglar mumkin demak videoni boshida aytib o'tganimdek bu videoda ham konkurs bor konkursda qatnashish uchun sizlar mani kanalimga obuna bo'lgan bo'lishinglar kerak va shu videoga layk like bosgan bo'lishinglar kerak va kommentariya yozishinglar kerak demak hammaga omad video yoqqan bo'lsa videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lib meni qo'llab quvvatlab borasizlar degan umiddaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'linglar